assalomu alaykum bugungi ochiq darsimiz mavzusi ilk o'rta asrlar davrida xorazmning buyuk ipak yo'lida tutgan o'rni deb nomlanadi Mavzumiz dairaste, aynan mavzumiz doirasida buyuk ipak yo'lining tarixi nuqtai nazaridan aynan necha ming yillik tarixni o'zida mujassam qilgan buyuk ipak yo'li yo'llar nuqtai nazaridan yoki bo'lmasam shaxobchalar tranzitlar yoki shaharlarning ularning roli nuqtai nazaridan ularning miqyosi o'zgargan bo'lsada bitta narsa o'zgarmadi ya'ni uni aynan o'sha davrdagi yoki bo'lmasam undan keyingi davrdagi ko'prik vazifasi o'zgarmay qoldi va aynan shu borada ko'prik vazifasini bajaruvchi aynan buyuk ipak yo'li xorazm <laughs> shaharlarida qanday o'rin tutganligi haqida siz bilan bugun suhbatlashamiz va mavzumiz nuqtai nazaridan aynan xorazmni shu bo'lmasam umum ma'noda o'rta <laughs> osiyo shaharlarini buyuk ipak yo'lida tutgan o'rni asosiy dolzarb mavzu sifatida bugun qabul qilingan va aynan sariq dengizi qirroqlaridan aynan o'rta yer <laughs> dengizigacha borgan bu buyuk ipak yo'lining o'zida aynan u o'z navbatida o'rta osiyoning shaharlari orqali bir qancha tarmoqlarga ega bo'lgan yani, xususan ko'rishimiz mumkin aynan janubiy yoki bo'lmasam janubi g'arbiy osiyo hududlaridan o'rta yer dengiziga chiquvchi birinchi tarmoq yo'nalishi bo'yicha yoki bo'lmasam aynan undan g'arbiy yevropagacha o'tib ketishi ikkinchi tarmoq yo'nalishi bo'yicha esa aynan xorazm va qozog'iston cho'llaridan aynan shu cho'llar orqali rossiya va sharqiy yevropani xitoy bilan bog'lash vazifasi ikkinchi tarmoq yo'nalishida vazifasini bajaradi desak mubolag'a bo'lmaydi va aynan buyuk ipak yo'li nuqtai nazaridan ko'plab tadqiqotlar amalga oshirilganligi va aynan xorazm shaharlari nuqtai nazaridan ya'ni bu yerda o'z navbatda ilk o'rta asrlar nuqtai nazaridan shu ilk o'rta asrlar asosiy diqqat e'tiborimizda ekan aynan to'rtinchi asrdan to'qqizinchi qisman o'ninchi asrgacha bo'lgan davr tarixida qanday manbalar tahlil qilinganligiga qarab ularni biza asosan beshta turkumga bo'lib olishimiz mumkin va ajratib shularni tahlil qilishimiz mumkin bular qatorida birinchilar qatorida ko'rishimiz mumkin arxeologik tadqiqot materiallari va aynan ular birinchi manba sifatida mavzumuz nuqtai nazaridan demak asosiy o'rinni egallaydi desak mubolag'a bo'lmaydi ikkinchi sayohatnomalar, salnomalar va tarixiy yozishmalar bular ikkinchi demak turkumga kirsa uchinchida noyob qo'lyozma asarlar to'rtinchidan o'zbekiston rossiya va xorijdagi davlat arxivlari fondlarida saqlanayotgan hujjatlar va beshinchisi davriy matbuot materiallari asosida aynan shu mavzumizni yoritib berishimiz mumkin hisoblanadi ekan va aynan mavzumiz nuqtai nazaridan arxeologik tadqiqot natijalari ham asosiy o'rinni egallaydi desak mubolag'a bo'lmaydi bələqə va aynan yozma manbalar ham shundan dalolat beradiki xorazmning o'sha davrdagi savdo sotig'i hunarmandchiligi tarixida rivojlangan markaziy shaharlar sifatida gurganch hozirgi bilamizki aynan ko'hna urganch shahri asosiy o'rinni egallaydi va undan tashqari yanaam katta xiva mizzaxan shaharlarini ham asosiy o'rinni egallaydi desak mubolag'a bo'lmaydi ya'ni asosan buyuk ipak yo'lining xorazmdan o'tgan tarmog'ida shu aynan gurgan shahri xiva shahri kat mizzaqan shaharlari asosiy o'rinda turuvchi buyuk ipak yo'li shaharlari desak mubolag'a bo'lmaydi gurganch orqali o'tgan buyuk ipak yo'lining tarmog'i ham yana ikkita yo'nalish bo'yicha shahabchalangan bular janubiy g'arbiy va shimoliy tamam, sharqiy tomon borg'anligida ko'rishimiz mumkin qoraqurum orqali o'tuvchi janubiy yo'l xorazmni eron shaharlari bilan bog'liq xususan qaysi shaharlar sheroz tabriz shaharlari bilan bog'laganligini ko'rishimiz mumkin bu yerda aynan kichik osiyo shaharlarigacha o'tib ketishi xususan bog'dod damashq shaharlari va undan so'ng esa bu yo'l bevosita misrga olib chiqqanligi haqidagi ma'lumotlarni bilishimiz mumkin ikkinchi tarmog'i shimoliy g'arbiy yo'nalish shimoliy g'arbiy yo'nalish bo'yicha yurganchni xazarlar bilan volga bolgariyasi bilan oltin orda bilan rus davlati yerlari bilan xususan moskva va buyuk novgorod shaharlari bilan undan tashqari kavkaz krimning ayrim shaharlari bilan bog'laganligini va shimoliy qora dengiz orqali u vizantiya va italiya shaharlariga xususan florensiya va genuya shaharlarigacha borganligini ko'rishimiz mumkin ekan oltin orda davrida ushbu yo'l eng asosiy tarmoq sifatida baholangan va aynan bu yo'ldan judayam ko'plab sayohatchilarning yoki bo'lmasam sayohatchilarning o'zi e, sayohatnomalardagi ma'lumotlar orqali shu yo'lni asosiy o'rini egallaganlik gel haqidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin xususan bu yerdan plana karpininig o'tganligini yoki bo'lmasam ilgemu marko polo sayohati ibn batuta sayohatini yoki ya bo'lmasam yana e, marko polo sayohatini ko'rishimiz mumkin entoni jenkinson sayohatlarini ham aynan shu yo'nalish bo'yicha shu tarmoq bo'yicha amalga oshirilganligini biza bilishimiz mumkin aynan plana karpinining o'zini demak istoriya история ya'ni mo'g'ullar tarixi deb nomlangan asarida ham aynan shu tarmoqni asosiy o'rinda tutganligini va aynan bu yo'nalishni xavfsiz ekanligi haqidagi ma'lumotlarni o'zini sayohatnomasida mo'g'ullar tarixi deb nomlangan asarida ham kiritib o'tganligini ko'rishimiz mumkin ekan va və... undan tashqari begiem aynan e, o'rta osiyo hududlariga sayohati misolida ko'rishimiz mumkin bu ham aynan shu yo'nalishni ay nan shimoliy g'arbiy yo'nalishni e, xavfsiz ekanligini bu shaharlarda tranzit ya'ni qisqa masofalar orqali boshqa hududlarga o'tish imkoniyati borligi haqidagi ma'lumotlarni ham ko'rib o'tishimiz mumkin ekan marko polo marko polo sayohatnomasida bag'dod basrat tabriz kermongacha boran so'ngra bali qashqar xotan orqali kompyuchu ya'ni ganjo gu shahri deymiz yana bir nom demak kompyuchu deb bu yerda de marku polo o'zini asarida ma'lumot bermoqda va aynan shu shaharlar orqali gobi cho'lini kesib o'tganligini va qaraqurumgacha yetib kelganligi haqidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin ekan yana bitta ma'lumotimiz juda yam katta ahamiyatga ega ya'ni aytishimiz mumkinki ibn batuta ya'ni o'rta osiyoga sayohati misolida shunday fikrlarni bildirganki dunyodagi hech bir o'lkada xorazmdagidek <hara> olijanob ma'rifatparvar hunarmand mehmondo'st go'zal elni ko'rmadim deya o'zini demak asarida ma'lumot berib o'tgan va aynan bu shahnoza ibn battuta bilamizki barcha davrlarning eng taniqli sayohatchisi hisoblanadi uning bosib o'tgan o'tganyo'lini umuiy ma'noda qaraydigan bo'lsak yetmish besh ming mil ya'ni bir yuz yigirma ming kilometr masofani bosib o'tgan sayohatchi sifatida judayam mashhur hisoblanadi desak mubolag'a bo'lmaydi endi aynan ibn batutaning sayohatnomasida buning yo'nalishlari bo'yicha qaraydigan bo'lsak u shimoliy afrika iroq eron arabiston yarim oroli somali va bir qancha hududlardan o'tib hattoki uning joylashuvini e, yoki bo'lmasam sxemasi kartasida o'rta osiyo yellarigacha bo'lgan hududlardagi sayohatlar haqidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin ekan va undan tashqari yana bilishimiz mumkin aynan al maqdisiy arab sayyohlaridan bittasi o'zining eng mashhur asarlaridan biri hisoblangan al aqolim deb nomlangan asarinda ham u savdo va badiiy hunarmandchilikni puxta egallagan xorazmliklar qirq ikki turdagi tovarni taklif qilishi mumkin edi degan noyob ma'lumotlarni berib o'tadi va eng qiziq tarafi shundan iborat ediki bu shunday xulosani keltirib chiqadi aynan xorazmdan qirq ikkita turdagi mahsulot eksport qilinganligini va undan tashqari yana boshqa ya'ni volga bolgariyasi boshqa hududlardan yigirma yettita turdagi mahsulotni import qilganligi haqidagi ma'lumotlarni aynan al maqdisning aataqosimmrialqoi asaridan bilishimiz mumkin undan tashqari xorazmning o'sha paytdagi sultonuzdog' ya'ni sulton uuzdog' tog'lari atrofidan arxeologik va geologik qidiruv ishlari natijasida yana bir qancha noyob toshlarni topilganligini xususan toliq toshini marmar amitis toshlarini firuzani yoki boshqa bezak toshlarini konlari topilganligini bilishimiz mumkin undan tashqari o'sha davrdagi mashhur ma'lumotlarda shu narsani ko'rishimiz mumkin ya'ni qozonxonalar o'rganilgan bu qozonxonalarda ko'pincha talq toshidan qilingan ishlarni ko'rishimiz mumkin undan tashqari yana Ad-Din al umariy tomonidan bergan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak ya'ni bu arab sayyohi muqaddimat lil uslub al irahiy deb nomlangan o'zini asarida aynan bu yerda bu yerdan xorazmdan ya'ni bu yerda nazarda tashlab turgan narsa xorazm hisoblanadi va xorazmdan toshlar ya'ni sovunli toshlar bu yerda qazib olinganligi haqidagi ma'lumotlarni aytib o'tadi va ular ana shu qozon yasashda ham foydalanganligi bu qozonlar oltmish yilgacha xizmat qilishi haqidagi ma'lumotlarni o'zini asarida berib o'tadi oltin o'rda davrida talq toshdan yasalgan qozonlar sotish uchun xorazmdan tashqariga olib chiqilganligi haqidagi ma'lumotlarni bilishimiz mumkin bundan tashqari bu qozonlarning namunalari volga mintaqasidagi bir qancha hududlardan qrimdan kiyeva taraflaridan ham topilganligini ko'rishimiz mumkin beshinchi yilda aynan to'plangan jamiki demak manbalarni bir to'plam qilib 12 ikki jilddan iborat bo'lgan xitoyda sifu uangu nomi bilan ya'ni asl ma'nosi hukmdorning katta kitob jamlanmasi deb nomlangan ensiklopedistik bir jamlanma ham to'plangan va aynan bunda xorazm haqidagi ma'lumotlarni ham ushlatishimiz mumkin ya'ni bunda nima deyiladi asosan aytishimiz mumkinki turli siyosiy sabablarga ko'ra aynan bu hududdagi ya'ni xorazm hududi bilan bog'liq bo'lgan shaharlar ipak yo'lidagi mashhur bo'lgan shaharlarni qaysi mahsuloti bilan mashhur ekanligini va o'zi ipak yo'lida bitta mahsuloti bilan mashhur bo'lsagina o'z nomi demak qayd qilinishi ya'ni shaharlarni shu ma'lumotlarni ham sifu sifuangu demak kitobidan katta kitob jamlamasidan bilishimiz mumkin va undan tashqari yana manbalar qatorida arman yoki bo'lmasam o'sha davrdagi mashhur arman tariqchisi maysiy xarinskiy tomonidan berilgan ma'lumotlarga bitta nazar tashlaydigan bo'lsak unda aytib o'tadiki ya'ni yettinchi asr arman geografiyasi deb nomlangan sarida xorazmliklar xolazmin savdogorlari sifatida tilga olinganligi haqidagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin o'z navbatida xorazmlik degan so'z xolazmin degan nom bilan bu yerda qayd qilinyati va xorazm haqidagi ma'lumotlarni arman manbalarida ham shunday uchratishimiz mumkin ekan undan tashqari bu davr manbalari juda judayam ko'p aynan arman manbalarida lekin maysiy xarenskiy tomonidan berilgan ma'lumotlar asosiy diqqat e'tiborda desak mubolag'a bo'lmaydi ilk o'rta asrlar savdo munosabatlari tarixining tarixshunosligi degan paytda yana bitta narsaga inobatga olishimiz kerakki aynan bunga qadar bugungi kunga qadar buyuk ipak yo'li va uning o'rta osiyo davlatlarida tutgan o'rni masalasi juda judayam katta demak ma'lumotlardan katta bir mavzulardan bitti mavzulardan biri hisoblanadi va bularning yig'indisi ham bu yerga kelib qolgan va o'rganilayotgan mavzu nuqtai nazaridan ham biza buni to'rtta demak guruhga bo'lib ularning albatta tarixshunosligini yoritib bera olamiz bular birinchilar qatorida ya'ni o'n to'qqizinchi yigirmanchi asr boshida nashr etilgan ishlar bular asosiy ya'ni birinchi manba sifatida inobatga olinadi ikkinchisi sovet davri adabiyotlari uchinchisi o'zbekiston mustaqillik yillarida nashr etilgan ishlar va to'rtinchisi xorijiy mualliflarning tadqiqotlari deb mana shu to'rtta bo'limga bo'lib bular tahlil qilinar ekan va o'n to'qqizinchi asrning ikkinchi yarmidan boshlangan birinchilar qatoridagi tadqiqotlarni patkanov nomi bilan o'rganilishi juda judayam katta e'tiborga molik hisoblanadi va aynan patkanov tomonidan qilingan ishlar birinchilar qatorida aynan xorazmning demak o'sha davrdagi o aslar davr shaharlariga bitta nazar desak mubolag'a bo'lmaydi undan tashqari mavzuning sovet davri tarishunosligiga to'xtaladigan bo'lsak xorazmning ilk o'rta asrlar savdo shaharlari arxeologik tadqiqotlar natijasida ularni o'rganish ilmiy jihatdan o'rganish yigirmanchi asrning yigirmanchi o'ttizinchi yillaridan boshlangan va Və... aynan mizzaxqan shahrida yakubovskiy tomonidan amalga oshirilgan ekspeditsiya dastlabki ularning ularning topografiyasini ya'ni mizzaxxan shahrini yoki bo'lmasam urganch shaharlarini dastlabki ularning birinchi marta ilmiy asosda o'rganilgan topografiyasi desak mubolag'a bo'lmaydi va yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerakki tarixiy manbalar va arxeologik tadqiqot natijalarini umumlashtirib mazkur shaharlar tarixini o'rganish bilan birga ularning ilk o'rta asrlar qatlamlari yaratildi va ular tadqiq qilindi desak mubolag'a bo'lmaydi ilk o'rta asrlar savdo shaharlarini o'rganishni ikkinchi davri mashhur arxeolog va etnograf sergey pavlovich tolstov boshchiligidagi bir ming to'qqiz yuz o'ttiz yettinchi yilda tuzilgan ekspeditsiya nomi bilan bog'iq hisoblanari ekan bu ekspeditsiyaning nomi xorazm arxeologik etnografik ekspeditsiyasi nomi bilan juda yam mashhur hisoblanadi bu qirq yildan ortiq vaqt davomida juda yam katta manbalarni juda judayam katta demak arxeologik tadqiqot natijalariga ega bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi u nafaqat tarixiy nuqtai nazardan balki o'z navbatida uni judayam ko'plab fanlar nuqtai nazaridan demak ma'lumotlarni o'zida mujassamlashtirganligini bilishimiz mumkin va manzilgohlar karvon saroylar yoki bo'lmasa o'sha davrdagi yodgoliklarni tarixi tuzilishi joylashgan o'rni nuqtai nazardan judayam keng ma'lumotlarni bizga yetkazib bergan desak mubolag'a bo'lmaydi yigirmanchi asrning qirqinchi saksoninchi yillaridan boshlab qilingan ishlarda bir qancha demak arxeologlarni demak tarixchilarni judayam katta o'rni bor desak mubolag'a bo'lmaydi ya'ni bular qatorida sergey pavlovich tolstov rahbarligidagi demak ekspeditsiyani o'zi yoki bo'lmasam nirazik demak tadqiqotlarni ko'rishimiz mumkin gudkova manilov yagodin demak ma'lumotlari bo'yicha o'rganishimiz mumkin bu tadqotchilarularning fikrlari juda ham katta ahamiyatga ega aynan bularning fikrlarisiz bularning erishgan demak o'sha paytdagi tadqiqot natijalarini o'rganmay turib bu davr tarixini yoritib berish juda ham qiyin hisoblanadi va ular asosiy manba sifatida birinchilar qatorida turibdi desak mubolag'a bo'lmaydi mavzuning sovet davri tarishunosligida masn tomonidan bir ming to'qqiz yuz oltmish oltinchi yilda nashr qilingan marifdan o'rta osiyo va xorazmga boruvchi savdo yo'llari deb nomlangan demak o'zining tadqiqot ishi demak aynan sovet davri tashunosligidagi dastlabki qilingan ishlar sifatida qayd qilinadi pie ushbu asari shunday nombilan asarimiz ham borki ya'ni vizantiya shaharlarini şəxallarını, vizantiya shaharlarining taraqqiyotda xorazm shaharlari bilan bog'liq holatda ularni o'rganish nuqtai nazaridan u shu narsani aytib o'tadiki vizantiyaning ipak savdosida o'rta osiyoning tutgan o'rnini alohida ajratib o'tgan və şoğronda Vizantiya xorazmiylər bilan olub-polladığı savdo əlaqələrində həm mənfəətliar bolğan degan məlumatları verir. ularning raqobatini xohlamagani uchun ehtimol ularni konstantinpulda ko'rinish berishini xohlamagan bo'lardilar ya'ni xorazmlik savdogarlarning ya'ni savdo sohasidagi savdo sotiq sohasidagi ularning mahorati shunday baholanganki hattoki ular bilan raqobatlashish degan narsa o'sha davr tarixida shunday aytiladiki xorazmliklar bilan savdo loqlar raqobatlashish judayam qiyin edi degan ma'lumotlarni ham berib o'tganligini ko'rishimiz mumkin ekan <laughs> irmng oqiz yuzotmishiinhi bir mig to'qiz yuz ltmihto'rtichi oltmishbeshinhi yila yoki olasa i min o'qi uz oltmsh olinci ilramalga asigan tadqiqotlarda o'zbekiston fallar akademiyasi qoraqalpog'iston bo'limining va yagodin rahbarligidagi guruh tomonidan amalga oshirilgan ishlarda mizzaxkan arxeologik kompleksini o'rganish va aynan mizzaxkan shahri bilamizki xorazmning buyuk ipak yo'lidagi eng asosiy shaharlardan biri savdo aloqalari tarixida asosiy o'rini egallovchi shaharlardan biri hisoblanadi va o'sha davrdagi demak tadqiqot ishlari judayam katta ahamiyatga ega va aynan bu demak arxeologik tadqiqot materiallari bir qancha demak to'plamlar sifatida demak asarlar sifatida nashr qilingan va undan tashqari karvon yo'llaridan biri xorazm savdo shaharlarini ko'chmanchilar va sharqiy yevropa bilan bog'laganligi haqidagi ma'lumotlarni ushlatishimiz mumkin va bu aynan ko'chmanchilar dunyosi bilan bog'lashda usyurt platosi asosiy o'rinni egallagan undan tashqari qoraqum sahrasi orqali ham aynan bu savdo yo'llarini kesishganligi savdo shaharlarini bir biri bilan kesishganligi o'z navbatida tranzit savdo degan narsani ham yuzaga keltiradi va bu karvon yo'lidagi yanaa bir qancha demak karvon saroylar sardobalar haqidagi ma'lumotlarni ushlatishimiz mumkin xususan sergey paveovich tasuov rahbarligidagi xorazm arxeologiya etnografiya ekspedsiyasi tadqiqot materiallari natijasida buloq qusbuloq belovli churuk uchquduq karvon saroy yo'llari demak nomlari qayd qilinganlik ya'ni ular ham to'qqizinchi o'ninchi asrlarga taalluqli ekanligi haqidagi ma'lumotni sergey pavrovich talov tomonidan qayd qilinadi va aynan bular eng asosiy o'rinni e egallovchi materiallardan desak mubolag'a bo'lmaydi ekan o'n ikki ming sakkiz yuz kilometr masofani egallagan buyuk ipak yo'li nafaqat savdo iqtisodiy madaniy jihatdan ijtimoiy jihatdan balki lekin uni eng asosiy jihatdan aytadigan bo'lsak ular birinchilar qatorida davlatlar o'rtasidagi madaniyatni targ'ibot qiluvchisi yoki bo'lmasam madaniyat targ'ibot qiluvchi yo'l sifatida mashur bo'lganligini ko'rishimiz mumkin undan tashqari buyuk ipak yo'li o'zi bilan birgalikda yangiliklar tashuvchisi sifatidagi ya'ni qaysidir ma'noda shu shaharlar o'tgan shaharlar o'tgan hududda shu yo'llar o'tgan shaharlarga madaniyat kirib kelganligi yangilik kirib kelganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni qaysidir ma'noda sariq dengizdan o'rta yer dengizgacha madaniyat tashilganligini ko'rishimiz mumkin va mustaqillik yillarida ham aynan o'rganilayotgan mavzu yuzasidan qilingan ishlarni ham bir qancha shahobchalarga bo'lishimiz mumkin ular qatorida mambitullayevning xorazm shaharlarining savdo aloqalariga bag'ishlangan maqolasida ham xorazmning qaysi shaharlari va ana shu shaharlar qaysi mahsuloti bilan mashhur bo'lganligini bu shaharlarning rivojida demak ana shu shaharlar bilan rivojida qaysi hududlar asosiy o'rin egallaganligi ya'ni shimoliy tarmoq yo'nalishimi yoki bo'lmasam janubiy tarmoq yo'nalishimi ana shular haqidagi ma'lumotlarni ham uchratishimiz mumkin ekan endi yigirmanchi asrning so'nggi davrida hamda yigirma birinchi asr boshida ham xorazmning ilk o'rta asrlardagi buyuk ipak yo'lining turli tarmoqlarida olib borilgan savdo munosabatlari masalasi respublikaning ko'zga ko'ringan mutaxassis olimlari tomonidan judayam ko'p tadqiq qilingan ular orasida rahmatli ustozimiz edvard ladze tomonidan qilingan ishlar va buyuk ipak yo'lida bag'ishlangan mufassal dastlabki monografiyaning demak nashrdan chiqalishi judayam katta ahamiyatga ega desak mubolag'a bo'lmaydi undan tashqari yana bir qancha shaxslar tomonidan xususan hozirgi kunda ham iblat xo'jayev tomonidan shoira indaminova tomonidan yoki bo'lmasam mana ifak yo'li bo'yicha afsonalarni bir kitobga jamlagan mamatqul jo'rayev tomonidan qilingan tadqiqotlar ham judayam katta ahamiyatga ega desak mubolag'a bo'lmaydi tomonidan qilingan ishlarni bitta shu shuyerda qayd qilib o'tadigan narsasi aynan toshkent vohasining qadimgi karvon yo'llari deb nomlangan asarida ham yoki bo'lmasam yana bir qancha asarlarda aynan karvon yo'llarining shu mamlakat shu hudud aholisi uchun shu hudud uchun katta ahamiyatga ega ekanligi haqidagi ma'lumotlarni va aynan shu shaharlar karvon yo'li demak chorraqasida joylashsa ularning iqtisodiy hayotining rivojlanishidagi tutgan o'rni haqidagi ma'lumotlarni ham buaov ma'lumotlarin bilishimiz mumkin undan tashqari vulferd xo'jayev berdimurodov kobzevai radkevichning undan tashqari yana alimovning tadqot ishlarida ham aynan mavzu doirasidan ko'plab ma'lumotlar olishimiz mumkin va qaysi ma'noda bular judayam katta ahamiyatga ega bo'lgan asarlar desak mubolag'a bo'lmaydi ekan ilk o'rta asrlarda xorazmdagi metal ishlab chiqarish hunarmandchiligiga oid bo'lgan tadqiqotlar ham olib borilgan va turganov tomonidan yoki bo'lmasam yirmanov abdukarimovlar bilan ham mualliflikda ikki ming yigirma birinchi yilda bitta maqola ham nashrdan chiqarilgan va bu ilk o'rta asrlarda xorazmda teri mahsulotlarini mashhur bo'lganligini temirdan ishlangan badiiy hunarmandchilik buyumlarini mashhur bo'lganligini kamon kabi buyuk buyumlarni eksport qilinganligi haqidagi ma'lumotlarni ham ushlatishimiz mumkin undan tashqari aynan bunga so fondi aynan yapon imperatorining qadimiy noyob demak buyumlari to'plangan demak shoson fondi ham o'rganilgan va shu shoson fondida yettinchi sakkizinchi asrlarda xorazmda qizil teridan ishlangan oyoq kiyim ham topilganligini va aynan bu teridan ishlangan oyoq kiyimi mashhur bo'lganligi haqidagi ma'lumotlarni ham uchratishimiz mumkin ekan mavzu doirasidagi tadqiqotlarni ko'radigan bo'lsak aynan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlari yoki bo'lmasa rossiya yevropa mamlakatlarida tarixchilar tomonidan chop qilingan asarlar juda yam ko'p hisoblanadi bular hattoki hozirgi kungacha tadqiqot ishlari bitta demak bir manba sifatida qaraydigan bo'lsak har bir davr nuqtai nazaridan o'rganilgan lekin aynan ilk o'rta asrlar davri tarixshunosligi yoki manbashunosligi eng kam o'rganilgan davr desak mubolag'a bo'lmaydi sababi nimada nima uchun ilk o'rta asrlar davri tarixshunosligi xorazmni buyuk upak yo'lida tutgan o'rni kam o'rganilgan chunki mahalliy manba yo'q faqat biz arab tarixchilarining asarlari demak fors manbalari davriy matbuot materiallari arxiv fondlarini hujjatlari orqali o'rganishimiz mumkin va arab manbalari ham aynan to'rtinchi asrdagi bu yerga tashrif buyurgan arab manbalari qatorida yoki bo'lsam arab sayyohlari asosida istahriiy ma'lumotlarini ham ya'ni is tahriniy juda judayam katta ahamiyatga ega ma'lumotlar qatorida turadi desak mubolag'a bo'lmaydi chunki uning eng mashhur asari kitob ali masalik vali mamalik deb nomlangan asarida ham ya'ni mamlakatlar va yo'llar ya'ni mamlakatlar shaharlarga olib boruvchi yo'l nomi bilan mashhur bo'lgan asarida judaham katta ma'lumotlarni judayam ko'p ma'lumotlarni olishimiz mumkin bu aynan asar orqali u qaysi shaharlar qaysi davlat demak hayotida judayam katta ahamiyatga ega ekanligini hattoki xorazm shaharlarini şaxallarını, eron shaharlarining hayotida katta ahamiyatga ega ekanligi haqidagi ma'lumotlarni chunki aynan tabriz sheroz yoki boshqa hududlar orqali xorazmdan kirib keladigan mahsulotlar agar kirib kelishi to'xtaladigan bo'lsa bu yerdagi eronni shaharlaridagi taraqqiyotini ham salbiy ta'sir ko'rsatishi haqidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin va aynan undan tashqari yana bir qancha demak arab sayyohlarini asarlari oqali ham olishimiz mumkin ular boya aytib o'tganimizdek al muqaddasiyni asarlarini ibn batutai asarlarini yoki bo'lmasam yana muqaddasiyni asarlaridan tashqari yana shu ahsanat taqosim fi aqolim asanattaqosimnomi bilan mashhur bo'lgan asarni o'rgangan shaxslarni yoki bo'lmasam shuni tadqiqot natijalarini ham asosiy o'rinda turuvchi manbalar sifatida kirishimiz mumkin desak mubolag'a bo'lmaydi ekan Қаразымның әйніңсі бүйк-іпәк-йолы Шимоли тармағарқалы алып барлыған садалақылар тарихында, Волга бойы, Cənubi-Сибир, Шархи-Еуропа құдудларын садалақылары тарихы бүліпәсі татқатылар алып барлыған Өбілақ қатарында Неразикның, онан тәшкәрі, Пастушенка, Калименов, Биджанованың, yoki bo'lmasam yana botalov kabi tadqiqotchilarning asarlari v maqollarinda xorazmning volga bo'yi sibir sharqiy yevropa hududlari bilan bog'lovchi yo'llarni o'rganilganligi sharq mahsulotlarining kirib kelishida xorazmning o'rni masalasi undan tashqari xorazmning o'zidan olib ketilgan va olib kelingan mahsulotlarning demak qaysi ekanligi ularning demak ro'yxati tuzilganligini ko'rishimiz mumkin ular orasida demak xorazmga demak jun teridan ishlangan mahsulotlarni chetdan eksport qilinganligi va -əqə bizdan ham olib ketilganligi xususan shunday ma'lumotlar borki qora va qizil tulki mo'ynalari aynan shu narsani demak xorazm hududidan eksport qilingan mahsulotlar qatorida demak hozirgi til aytadigan bo'lsak brend mahsuloti sifatida mashhur bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ular qatorida yana terilarda misol uchun sur oltin nomi bilan bog'liq bo'lgan ya'ni ana shu qo'yni demak bolasidan ya'ni qo'zichoq terisidan ishlanadigan demak ularnin kiyim kechak ki mahsulotlari do'ppilarida yoki boshqalarinda qo'zichoq terisini judayam katta ahamiyatga ega ekanligini va ular qatorida u sur oltin nomi bilan mashhur bo'lgan demak teri haqidagi ma'lumotlarni ham ushlatishimiz mumkin bu judayam mashhur va chunki aynan bu mahsulotdan brend mahsulot sifatida ayollarni kiyimi ham hozirgi kungacha qorako'l teri sifatida afg'oniston hududi va o'zimizda ham buxoro atrofidagi hududlardan demak yetishtirilishi xorazmda xiva hududida xorazmda undan tashqari yangiariq hududida ham yangiariq hududida ham hozirgi kungacha mashhur bo'lgan demak telpaklarni tikilishi ham demak mashhur demak brend mahsulotini hozirgacha ahamiyati yo'qolmagan desak mubolag'a bo'lmaydi rossiyalik tadqiqotchilar tomonidan ya'ni kruglov tomonidan yoki bo'lmasam vizantiya diplomatiyasini faollashishini bevosita hissa qo'shgan xorazmliklar yoki bo'lmasam eronning oltinchi asr boshlaridagi vaziyatida ya'ni do'stona munosabatlar ta'sirida xorazmliklarni ham judayam katta ahamiyatga ega ekanligini va bu o'rinda asosan xitoy karvonlari tomonidan eron yerlarini aylanib o'tib shimoldagi yangi yo'llarni qidirib topish degan narsada va bulardagi vizantiyaning ramellar tomonidan ya'ni ramellar rimliklar tomonidan yuzi ikki davrida demak kaspiy va orol dengizini shimol tomonga yangi savdo hamkorlarni izlash degan narsani aynan bu tadqiqotlarni natijasida kruglovni ma'lumotlari bo'yicha aynan o'sha davrdagi boshqa hududlarni egallash yoki bo'lmasam ekspeditsiya qilish sayohat qilish degan narsaning demak asosi demak paydo bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi shu haqidagi ma'lumotlarni ham aytib o'tgan va arab tilidagi manbalarni bizlar bir qancha shaxobchilarga bo'lgan paytda o'sha asarlarni ham asosiy o'rinni egallaydi desak mubolaga bo'lmaydi endi bu faqatgina ilk o'rta asrlar davri emas undan keyingi davr tarixi uchun ham judayam katta ahamiyatg ega xususan mahmud lug'at turk asari orqali ularning etnografiyasi yoki bo'lmasam o'sha davrdagi xalqlarning demak bir biri bilan demak madaniyatlar o'rtasidagi demak farqli jihatlari al xorazmiyning mafotihul ulum asari orqali yoki bo'lmasam al yaqubiyning kitob al buldon asari yoki bo'lmasam ibn xurdotbekning kitob masali kulmamalik asari orqali al beruniyning al asor al voqiya anal qurun al xoliya ya'ni qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklar asari orqali va tabariyning tarix al rasul va al mulk asari orqali ham demak manbalarni arab tilidagi manbalarga kirishimiz mumkin ek undan tashqari ibn rusta xorazmning yirik shaharlari haqidagi ma'lumotlarni o'z asarida demak qayd qilib o'tadi xususan bu asar kitob al anoq an nafisa anan shu asarda demak xorazmning yirik shaharlari qaysi shaharlar ekanligi haqidagi ma'lumotlarni shu asar orqali bilishimiz mumkin ekan undan tashqari Yaqubi al yaqubiyning kitobi al buldon boya aytganimizdek bu asarda ham aynan xorazm shaharlari va xorazm shaharlarining qo'shni xalqlar bilan demak do'stona munosabatlari va o'zi demak ko'chmanchilar bilan bo'lgan savdosi qanday edi shular haqidagi ma'lumotlarni ham olishimiz mumkin ekan abu bakr al balazuriy kitob al futuh al buldon mamlakatlarning zabt etilishi haqidagi kitob bu asarda ham aynan shu narsani bilishimiz mumkinki arablar asoratiga tushib qolgan mamlakatlar va ularning diqqatga sazovor shaharlari va osor atiqalari va xalqi pul muammosi va yana bir narsani aytishimiz mumkinki aynan arablar davrida ham mashhur bo'lgan xorazmning puli mavjud ekanligi ya'ni yoki algitrimi nomi bilan mashhur bo'lgan demak puli mavjud ekanligi haqidagi ma'lumotlarni ham ushlatishimiz mumkin ekan abu qosim ubaydulloh hurdatbeh kitob almasalik va almamalik deb nomlangan yo'llar va mamlakatlar haqidagi kitob asarida ham aynan mashhur bo'lgan qaysidir ma'nodagi shu vaqtdagi shaharlar undan tashqari shu shaharlarning geografiyasi ya'ni joylashgan o'rni qaysi hududda qayerlar bilan chegaradosh ekanligi undan tashqari bu asar nuqtai nazardan bitta narsani bilishimiz kerakki bu asar sakkiz yuz qirq oltinchi yilda yozib tugallangan ya'ni to'qqizinchi asr demak ilk o'rta asrlarni aynan o'zi hisoblanadi desak mubolag'a bo'lmaydi va aynan uning tahriri sifatida bir qancha demak nashrdan chiqarilgan bakuda nashr qilinganligini ko'rishimiz mumkin bu asarni judayam katta demak ma'lumotlarni biza xorazm shaharlari haqidagi qo'shni davlatlar bilan shaharlar bilan shahar savdo munosabatlari tarixi haqidagi ma'lumotlarni shu asar orqali olishimiz mumkin boshqalardan farqli jihati bu asarda soliq va jarimalar haqidagi ma'lumotlarni ham ushaishi mumkin ya'ni xorazmda mavjud bo'lgan soliq tartibi ham hattoki ana shu demak bajarilmagan ishlar yoki bo'lmasam belgilangan shug uchun belgilangan soliqdan tashqari majburiyatlari va undan tashqari jarimalar haqidagi ham ma'lumotlarni olishimiz mumkin ekan demak shu asar orqali muhammad ibn jarir at tabariy taria rasul va valmulk aynan payg'ambarlar va podshohlar tarixi bu asarda ham aynan ilk o'rta asrlarni keyingi davr ya'ni o'n birinchi asr va undan keyingi davr tarixi ham ya'ni qaysidir ma'noda o'sha davrdagi demak shaharlarning diniy hayoti bilan bog'liq bo'lgan va o'shalarning dini qanday bo'lgan ya'ni qaysi ma'noda yettinchi asrda o'rta osiyoga arablarning kirib kelishi natijasida islom dinini qabul qilishdan oldin qaysi dinlar mavjud ekanligi ham qaysi dinlarga ular e'tiqod qilinganligi va buning tartib qoidalari qanday bo'lgan arablardan islomgacha bo'lgan davrgacha umuman islom dinigacha o'tish qanday demak bu bo'lganligi haqidagi ma'lumotlarni ham shu asar orqali olishimiz mumkin ekan ibn fadlan risolasi ibn fadlan risolasi juda yam katta ahamiyatga ega ibn fadlan risolasi qaysi ma'noda ibn fadlan aytib o'tadiki ya'ni ıı, o'rta osiyo ya'ni xorazm işte, shaharlarini ham aynan ko'chmanchilar bilan bo'lgan munosabatlari juda judayam katta ahamiyatga ega ekanligini va qaysi ma'noda bular bu jihatdan turklar dunyosi bilan ham qolishmalii turklar dunyosini teng raqobat qila haqidagi ma'lumotlarni ibn fadlan risolasidan olishimiz mumkin <türk> o'ziga oid ko'plab ma'lumotlarni demak manbalarni o'rganib shunday xulosaga kelindiki aynan xorazmning ilk o'rta asrlar davri tarixshunoslik yoki manbashunosligini o'rganishimizda yoki bo'lmasam xorazmning ilk o'rta asrlar savdo munosabatlari tarixini o'rganishimizda aynan arxeologik tadqiqot materiallari bilan birgalikda sayohatnomalarni ham judayam katta ahamiyatga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bu sayohatnomalar nimasi bilan mashhul bu sayohatnomalar sayohatchining o'zining sayohatnoma esdaliklarida yozilgan ma'lumotlari bilan ya'ni shunday ma'lumotlar beriladiki <laughs> bitta misol sifatida ko'rishimiz mumkin aynan xorazmdan eksport qilingan mahsulotlar orasida istahriy tomonidan berilgan ma'lumotda yoki bo'lmasam muhammad as solibiy tomonidan berilgan ma'lumotlarda ya'ni kitob latayif ul marif deb nomlangan muhammad as solibiy arab tarixchisi va sayohatchisini asarida aynan xorazmdan eksport qilingan mahsulotlar orasida xorazm aynan xorazm diyorida eshittirladigan bitta qovun haqida ma'lumot beriladiki bu qovun juda judayam mashhur bo'lganligini va u boranj nomi bilan mashhur bo'lganligini va aynan u ana shu buyuk ipak yo'lida uni tashish olib borish judayam qiyin bo'lganligini agarda shu natijaga erishsa shu qovun chin yurtigacha ya'ni xitoy hududlarigacha yetkazib borilsa uning bitta bahosi yetti yuz dirhamgacha baholanganligi haqidagi ma'lumotlarni olishimiz mumkin va undan tashqari aynan bu ma'lumotlar shu narsa dalolat beradiki undan tashqari yana qovunni o'zini yetkazish qanday bo'lganligini ular ana shu demak qo'rg'oshin idishlarga solinib paxta bilan o'ralib lar yigirmata yoki bo'lmasam o'ttizta yo'lga chiqsa ulardan to'rttasigina yoki bo'lmasam beshtasigiacha shu manziligacha yetkazib bolgaligi haqidagi ma'lumotlarni demak muhammad as solibiyning ma'lumotlari bo'yicha ham olishimiz mumkin ekan o'zbekiston rossiya va xorijdagi davlat arxiv fondlaridagi hujjatlari judayam katta ahamiyatga ega va bitta misol sifatida ko'rishimiz mumkinki aynan sankt peterburg ko'zida dakashenkova yekaterina stanislavovna degan shaxs bilan birgalikda demak tadqiqotchimiz demak ustozimiz shunday ishlarni amalga oshirayottiki ya'ni bu antik davr ya'ni makedoniyalik aleksandr davridagi ipak yo'lining faoliyati shahobchalari ana shu antik davrda demak ipak yo'li qaysi tarmoqlardan o'tganligi va aynan bu tadqiqot natijalarining hozirgi kundagi amaliy ahamiyati demak ana shu demak dakasheva kaerina stanislavovna demak ustozim rahbarligidagi tadqiqot ishlarida ko'rinib turbdi desak mubolag'a bo'lmaydi undan tashqari demak davriy matbuot materiallari hozirgi kunda ham ipak yo'li bo'yicha juda judayam ko'plab tadqiqotlar amalga oshirilgan bu tadqiqot materiallari nafaqat endi shu sohani balki tarixchilarni u geograflarni ham asosiy diqqat nazaridagi masalalardan biri ular kimyo fani bilan shug'ullanadimi yoki bo'lmasam boshqa fan bilan shug'ullanadi bular ham eng asosiy diqqat e'tiboridagi masalalardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi ekan qaysidir ma'noda bu shaxobchalanish o'zi nima bu tranzitni o'zi nima tranzit bu qaysidir ma'noda sayohatchi yo'lga chiqqan paytda qo'lida bitta karta bilan yo'lga chiqadigan bo'lsa shu yo'ldan borgan paytida shunday vaziyat bo'ladiki shu yerdagi yashovchi tub aholidan yana uch milcha yoki bo'lmasam uch farsax yo'ldan keyin o'nga burilish haqidaki ma'lumotni shu yerd tubcha aholisidan so'ragan paytda tubcha aholisi yo'q uch kilometrdan keyin emas bir kilometrdan keyin ana shu yo'l bor degan paytda shu yo'ldan harakatlanganda yana bitta qo'lida karta paydo bo'ladi va bu tranzit yo'lni ya'ni kesib chiquvchi yaqinlashtiruvchi yo'lni paydo qiladi yangi yo'l paydo bo'ladi desak mubolag'a bo'lmaydi va bu qaysidir ma'noda sayohatchilarnin demak asarlarini o'rganish natijasida shu ma'lumotga ega bo'lamizki ya'ni bir karta ya'ni mavjud bo'lgan yo'l xaritasidan tashqari yangi xaritalar paydo bo'lishini o'z navbatida bu soha ya'ni ipak yo'lining xaritalarini sayohatchilar tomonidan tuzilishi xaritashunoslik ilmida ham yangi bir pog'onani yoki bo'lmasam bosqichni yuzaga keltiradi desak mubolag'a bo'lmaydi aynan bu sayohatchilarni juda ham ko'plab ko'rishimiz mumkin bular orasida e, ko'plab misol uchun sanab o'tai marko polo deymiz yoki boshqalarni bularni sayohatchilar orasida misol uchun marko poloni o'zi xitoy hududida yashalishi qancha mudat misol uchun o'n yildan ortiq muddatda xitoy hududida yashab turib shu shaharlarni tarixini o'rganishi natijasida va o'rta osiyo shaharlarini ham bular tutgan o'rni judayam katta ahamiyatga ega o'z navbatida buyuk ipak yo'li bu davlatlardagi eng asosiy nafaqat iqtisodiy jihatdan madaniy jihatdan ham birlashganda bitta narsani bilishimiz mumkin xususan sog'utlar tomonidan qilingan ishlar va aynan sog'utlar bilan birgalikda shu sog'diyna hududini xorazmliklarni demak savdo aloqalari ta'sirini ko'rishimiz mumkin va buyuk ipak yo'lini asosiy vositachi sifatida faoliyat ko'rsatuvchi sug'udlar o'zining ayrim mahsulotlarini demak topishda xorazmliklardan demak maslahat olganlik haqidagi ma'lumotlarni bilishimiz mumkin va xususan bu radkevichning kitoblarida demak asarlar orqali ko'rishimiz mumkin bu asarlarda misol uchun sug'dyon xalqi sug'd xalqini vositachiligi bilan birgalikda shu xorazm yoki boshqa hududlardan demak mahsulotlarni qaysi hududda joylashganligi haqidagi ma'lumotlarni demak shu hududdan olganligini xorazmlik demak sayoatchilar savdogarlardan olganlik haqidagi ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin ekan undan tashqari yana shunday ma'lumotlarni aytishimiz mumkinki aynan ipak yo'li tarixi va u bilan bog'liq bo'lgan yana masala jihatdan juda ham ko'p hozirgi kunda xalqaro konferensiyalar amalga oshirilyapti va bu xalqaro konferensiyalarni bir natijasi bo'laroq qaysi ma'noda bu ipak yo'lini o'rganish bo'yicha bitta qaysi ma'noda b dasturi amal ham ishlab chiqilgan mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlarni hammasi bir yili har misol uchun uch yilda bir besh yilda bir konferensiyalarni tashkil qilib xususan samarqand shahrida hozirgi kunda ham buyuk ipak yo'li turizmi nomi bilan mashhur bo'lgan buyuk ipak yo'li renessansi nomi bilan mashhur bo'lgan xalqaro konferensiyalar amalga oshirilayotganigini ko'rishimiz mumkin va hozirgi kunda buyuk ipak yo'lini tiklash bo'yicha bir ə, bir qaysi ma'noda bir dastur ham ishlab chiqilib trassika nomi bilan mashhur bo'lgan demak dastur ishlab chiqilgan trasika loyihasi bo'yicha demak shimoliy kavkaz osiyo transport yo'lagi nuqtai nazaridan hozirgi kunda qanday imkoniyatlar yaratilgan trasika loyihasi bo'yicha savdo demak amalga oshiriladigan bo'lsa shu davlat demak demak savdogarini bu savdo sohasidagi iqtisodiy erkinliklar berishini xususan bitta ularni yetkazib berishda trasi loyihasi bo'yicha yetkazib berishda demak pul mablag'lari nuqtai nazardan demak imkoniyatlar yaratilganligi misolida ko'rishimiz mumkin xususan bir tonna demak mahsulotni tra loyihasi bo'yicha suv yo'li orqali olib boradigan bo'lsak demak ularning iqtisodiy jihatdan demak sarmoyasi misol uchun bir qancha sarmoyasi saqlab qolinishinda ular tejab qolinishini misolida ko'rishimiz mumkin ekan bukuk ipak yo'li nuqtai nazaridan tadqiqot ishlarining bizar bir qisqa ma'noda bularni bir bir qalpa soladigan bo'lsa ularni qaysi ma'noda arab sayyohlarining asarlari demak arab sayyohlarini aridan keyin keyingi demak rus tadqiqotchilarining asarlari misolida ko'rishimiz mumkin va mustaqillikdan oldingi ya'ni mustaqillikgacha bo'lgan davr tarixi nuqtai nazaridan o'rganishimiz mumkin mustaqillik davri tarixi nuqtai nazaridan demak shaxobchalarga bo'lib ularni tushuntirishimiz mumkin ekan o'z navbatida buyuk ipak yo'li shu sariq dengizdan demak o'rta yer dengizigacha bo'lgan hududda o'z navbatida u bo'linadi va bo'linishi degani nimada bu sariq dengizi deganda endi xitoy hududidan demak e, sin o'lkasidan yo'lga chiqqan ipak albatta sharqiy turkiston turfan shahriga borib ikkiga bo'linadi bu shimoliy yo'nalish va janubiy yo'nalish deb nomlanadi va aynan shimoliy yo'nalish tarmog'i aynan o'rta osiyo uchun ham judayam katta ahamiyatga ega chunki aynan shimoliy tarmoq orqali o'rta osiyo shaharlariga kirib kelingan va o'rta osiyo shaharlariga kirib kelish bilan birgalikda o'z navbatida bu yo'lda nafaqat quruqlik balki quruqlik bilan birgalikda o'sha davrda demak suv yo'llarini ham judayam katta ahamiyatga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni qaysidir mahsulotning quruqlik yo'lidan shu yerga kelib albatta suv yo'lidan ham olib o'tilishi shu majbur bo'lgan shu olib olibturishni shunday tartib qaysidi shunday narsa ishlab chiqilganligini ko'rishimiz mumkin ekan va aynan bu demak tarmoq nuqtai nazaridan shimoliy tarmoqning aynan o'rta osiyoda xorazm shaharlari uchun judayam katta ahamiyatga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin va bu yo'nalish bo'yicha endi savol tug'iladi umuman savdogarlar uchun qanday imkoniyatlar yaratib berilgan xorazm yoki bo'lmasam o'rta osiyo emas umuiy ma'noda buyuk ipak yo'li uchun savdogarlar uchun karvon saroylar sardavolar yoki bo'lmasam robotlarni demak ishlab chiqilishini ko'rishimiz mumkin xususan karvonsaroylar saroylar bu judayam mashhur bo'lgan demak inshootlardan biri hisoblangan u mehmonxona vazifasini bajargan sardoba o'z nomidan mashhur bo'lgan sardoba bu forscha so'zdan olingan bo'lib sard muzdek ob suv muzdek suv degan ma'noni bildiradi sardobani qurilishi juda judayam murakkab tarzda bo'lgan chunki bitta sardobani qurilishi uchun g'isht nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak shu yer belgilangan paytda uch besh yil oftobda quritilgan g'ishtdan foydalangan bu qanday bo'ladi ya'ni o'n mingta g'isht quril demak e, quyilgan bo'lsa qolipda quyilgan bo'lsa shundan yetti mingtasiga yoki bo'lmasam olti ming yetti mingtasigina saralab olingan u chertib ko'rib usta tomonidan chertib ko'rib saralab olingan va u obiq g'isht deb nomlangan va sardoba bunyod qilinadigan yerga tuyani juni yotqizilgan va tuyani juni yotqizilish sababi nimada chunki qo'shimcha bu yerga suv kiradigan bo'lsa u filtratsiya vazifasini bajaradi chunki sardoba bu ana shu issiq sahroda muzdek suv hosil qilib beradigan inshoot hisoblangan va aynan shu sardabalarni o'zida ham bu tuya junni demak yotqizilishini sababi qo'shimcha suvlar kirgan paytida buni filtratsiya vazifasini bajarishi zarur edi va u g'isht terilgan paytda ham echki ustidan loy qorilgan edi echki ustidan loy qorilishining eng asosiy sababi u g'ishtni yemilishini oldini edi va u eroziyani yo'qotar edi bu ota bobolarimiz tomonidan o'sha paytda demak hal qilingan bir ipak yo'lidagi eng katta muammolardan birini hal qilinishi edi noyob inshoot hisoblanadi va shunday aytishimiz mumkinki bu e, nihoyasiga yetkazilishi uchun besh yetti yilgacha vaqt ketar edi uch besh yil oftobda quritilib yana besh yetti yil o'rtacha o'n yildan ortiq vaqt ketar edi bitta sardaboni qurish uchun bu tabiiy sardabo va u uni gumbaz qismi ana shu demak sahrada ko'rinib turar edi lekin pastki qismi qumni ostida qolar edi sababi nimada chunki gumbazda to'rtta tuynukcha bo'lar edi ana shu to'rtta tuynukcha orqali u garimsel shamollari uni shiftida aylanib bug' hosil qilish va pastga suv oqishi kerak edi suv tomchilashi kerak edi va u bir yuz o'ttiz bir yuz elliktagacha tuyasi bo'lgan bitta karvonni to'ydirish imkoniyatiga ega bo'lardi undan tashqari aytishimiz mumkinki albatta shu karvonboshi sardavoga kelgan paytida pastga tushshda uning zina poyasini sanab tushardi sanab tushgan paytida u yigirma sakkiz qirqtagacha zina poyasi bo'lishi mumkin edi chunki zina poya qaysi zinaga kelgan paytda oyog'i suvga tegadigan bo'lsa suvni sathini ham o'lchar edi shundan va albatta shu karvonboshi aytardiki e, falon falon demak tuyalarga demak suv berilsin qolganlari undan keyingi sardabada demak e, suv ichish kerakligi haqidagi ma'lumotlarni aytib o'tradi shuning uchun ham sardaba bu ota bobolarimiz tomonidan qurilgan judayam noyob demak e, arxeologik qasmada bu shunday bir inshoot hisoblanadi buni o'rganishni o'zi ham bir judayam katta ahamiyatga ega ko'plab tarixchilarimiz arxeologlarimiz tomonidan xususan manilov tomonidan yagodinni maqolalar orqali ham o'rganishimiz mumkin bilishimiz mumkinki aynan karon saroylarni sardabalarini demak o'sha davrda buyuk ipak yo'li juda judayam katta ahamiyatga ega ekanligini ko'rishimiz mumkin bu tabiiy yo'l bilan endi sun'iy sardoba ham bo'lad sun'iy sardoba bunday murakkab tuzilish bo'lmagan edi u albatta shu g'ishtdan terilgandan keyin unga suv olib borib sorilar edi xususan xivada chanqalar xon e, demak karvon atrofidagi hududlarda ham misol uchun e, sardaboni mavjud ekanligini ko'rishimiz mumkin unga qishda askarlar tomonidan qor yoki muzlar olib borib solib to'ldirib qo'yib issiq chiqishi bilan u muzlar erishi natijasida u yerda suv hosil bo'lishi buni ko'rishimiz mumkin bu sun'iy yo'l bilan hosil qilingan sardabolardan biri hisoblanadi buyuk ipak yo'lini o'zi nafaqat o'rta osiyo hududidan kartada ko'radigan bo'lsak bu o'z e, navbatida shu xitoy hududidan boshlangan demak ipak yo'lini o'zida ko'plab shaharlar juda judayam katta ahamiyatga ega bo'lganligini ko'rishimiz mumkin muqt yoki bo'lmasam davlatlar nuqtai nazaridan ko'rishimiz mumkin xususan aynan xitoy hududidan boshlangan shaharlarning o'zida bularning har biri o'ziga xos bo'lgan bitta mahsuloti bilan mashhur bo'lar edi xususan eronda ko'rishimiz mumkin eron damashq yoki bo'lmasam boshqa hududlar ironni o'zida eron gilamlari bilan mashhur bo'lganligini yoki bo'lmasam suriya atrofida kelib turib suriya damash qilichlari bilan mashhur bo'lganligini yoki bo'lmasam otlari bilan mashhur bo'lganligini xususan ko'rishimiz mumkin aynan xitoyda aynan farg'onaning davoning otlari mavjud bo'lganligini ya'ni mashhur samoviy otlari mavjud bo'lganligini ko'rishimiz kerak nima uchun samoviy deb aytiladi chunki u xorazmni yoki boshqa hududlarda ham mashhur bular otlar o'zini bahosi ham belgilanganligini ko'rishimiz mumkin xususan bitta bilgi, otni narxi o'rtacha hisobda ikki yuz diram sifatida baholanganligini ko'rishimiz mumkin va aytishimiz mumkinki bu ma'lumotlarda shu ot nima uchun samoviy deb atilgan sababi u farg'onaning tog'larida harakat qilganligini ular tekisliklarda harakat qilingan paytda esa ular bmisoli tez yugurgandek samoviy uchqandek bo'lib harakat qilganligi uchun va samoviy otlar sifatida demak baholanganligini ko'rishimiz mumkin shunday mahsulotlar borki hattoki xitoyni o'zidan boshqa hududga eksport qilinib turib xitoyga yangidan kashf qilingan bular misol uchun ko'rishimiz mumkin shafto misolida ko'rishimiz mumkin mayda bo'lar edi xitoyni o'zida mayda bo'lib aynan o'rta osiyo hududlarida kelgandan keyin katta va mazali bo'lib rivojlangandan keyin xitoyda qaytadan yangidan kashf qilingan mahsulot sifatida mashhur bo'lardi undan tashqari aynan bu mahsulotlar qatorida aytishimiz mumkinki xitoydan o'rta osiyoga yoki bo'lmasam o'rta osiyo shaharlariga eksport qilingan mahsulolarni ham juda judayam katta ahamiyatga ega ekanligini ular qatorida choy yoki bo'lmasam ipak matolari ipak shu darajada katta ahamiyatga ega ediki shuning uchun ham nomni o'zini yo'li nomini ham hattoki buyuk ipak yo'li nomi bilan atalishiga sababchi bo'lganligini ko'rishimiz mumkin undan tashqari aynan bu ipakni o'zini qiymati shu darajada mashhur u hattoki o'sha davrda sariq dengizdan o'rta yu dengizigacha o'n e ikki ming sakkiz yuz kilometr masofani egallangan hududda qaroqchilar talonchal tarojligi bo'ladigan bo'lsa qaroqchilar agar hujum qiladigan bo'lsa bitta ipakni bir bir bo'lamini bir bo'limini kichkina bir bo'lakini berib turib hattoki ular qaroqchilar keyin u hujum qilmasligi kabi shartlargacha ular yetganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni bu ipakning ahamiyatini naqadar ahamiyatga ya'ni moliq bo'lganligini ko'rishimiz mumkin ekan shuning bilan ilk o'rta asrlar davrida xorazmning buyuk ipak yo'lida tutgan o'rni mavzusidagi ochiq darsimiz o'z nihoyasiga yetdi e'tiborlaringiz uchun rahmat